Assalomu alaykum aziz do'stlar. Bugun biz sizlar bilan 18-darsimizning 4-qismini boshlaymiz. 31-misolga kelganmiz. Ifodani hisoblang deyilyapti. Bu yerda hop ifodani hisoblashimiz uchun mana bu narsani, ya'ni kubga ko'ra ochib chiqamiz. Hop, ochadigan bo'lsak, u 41 4,1 minus 215 qarshisida hamda ikkinchi qarshisida 4,1 ning kvadrati formulaga ko'ra plus 4,1 ko'paygan 2,15 hamda plus mana bu 2,125 ning kvadrati va qavs yopamiz. Mahrajda esa 1,95 hamda plus 4,1 ko'paygan 2,15 ko'paytirilgan va qavs mahraj ildizni yopamiz. Tenglik. Endi 4,1 dan 2,15 ni ayirsak 1,95 ga teng va mana bu bilan qisqarib ketadi. Qisqarib ketgandan so'ng endi ko'rib turibsizlar do'stlar, mana mahraj yo'q bo'lib ketdi. 4,1 mana bu yerda ham xuddi shu holat bor va ular bir-biriga qo'shilib ikkitaga teng bo'ladi va ko'rib turibsizlar 4,1 ning kvadrati plus ikkita ko'paytirilgan 4,1 ko'paytirilgan 2,15 hamda plus 2,15 ning kvadrati. Bak, ildizni yopamiz. Tenglik. Endi do'stlar, o'z-o'zidan kvadrat formulasiga tushib qoldi. Ya'ni ildiz ostida qasd ichida 4,1 plus 2,15 kvadratiga aylandi. Bu o'z-o'zidan keldi. Va tenglik. Endi do'stlar, mana shu holatda endi ularni bir-biriga qo'shsak 6,125, ya'ni ildiz ostida 6,125 ning kvadrati va ildizdan 6 bu yerdan 4-darajali ildiz mana bu. Ildiz bo'lib ketibmiz barchasiga 4-darajali ildiz. Bu mana bu kvadrat, mana bu bilan bittasi bilan qisqarishda ildiz ostida 6,125 qoladi. Bu degani 2,125 ga teng degani. Ya'ni 2,5 degani 2,5 ga teng. Va bunday javob mana Y javobi do'stlar. 32-misolimiz soddalashtiring deyilyapti bu yerda ham. Tenglik. Hop, buni soddalashtirishimiz uchun mana bularni bitta ildizga olamiz. Ya'ni B ko'paytirilgan, mana buni ham 6-darajali ildiz deyman, mana buni ham 6-darajali ildiz deyman. Buni 6-darajali ildiz deyishim uchun mana buni 6-darajali ildiz deb yozib olishim uchun A ning kubi hamda B ning ham kubi deb olishim to'g'ri keladi. Shunda ildizdan 6-darajali ildizdan ildizga aylanadi oddiy. Endi mana buni ham 6-darajali ildiz qilishim uchun 6 ildizlar mahrajdagilarni esa ildiz ostidagilarni kvadratlariga teng bo'ladi. Ya'ni kvadrat va kvadrat. Yapamiz, ko'paytirilgan qavsni ochamiz. Endi do'stlar, mana buni ham xuddi boyagidek ko'rinishiga keltiramiz. Ya'ni A ko'paytirilgan, mana bu kub bo'lsa, mana bu kvadrat. Ularni ildizlarni birlashtiramiz va 6-darajali ildiz deymizda, mana buni ham 6-darajali ildizga kirgizganligimiz uchun A ning 4-inchisi, chunki mana bu ham ildiz ostiga, mana bu ildizni ostiga qilgan, mana bular kirib ketdi. Shuning uchun A ning 4-inchisi B ning 4-inchisiga aylandi va ko'paytirilgan A ko'paygan B.
mana shu holatga keldi do'stlar. Va tenglik. Endi do'stlar minus birinchi darajasi mana bu yerda. Endi mana bularni, ya'ni b ildiz ostida 6-darajali ildiz ostida bittaga yozamiz va bir-birlariga qo'shsak, a ni kubiga a ni ikkinchi darajasini qo'shsak, a ni 5-darajasi, a ning 5-darajasi hamda b ning 5-darajasi bo'ladi bu yerda do'stlar. Ko'paytirilgan qavsida ham yana a 6-darajali ildiz ostida a ning 5-si hamda b ning 5-si va minus birinchisi. Minus 1 degani u mahrajga tushiradi degani. Ya'ni suratda mana bu hosil bo'ladi, mahrajda esa mana bu narsa hosil bo'ladi. Ya'ni a b ko'paytirilgan 6-darajali ildiz ostida a ning 5-si ko'paygan b ning 5-si yopamiz va mahrajda a 6-darajali ildiz ostida a ning 5-si yu b ning 5-si. Endi mana bu baland, mana bu qisqarib ketadi. Shunda hosil bo'ladi b taqsim a. b taqsim a hosil bo'ldi. Bunday javob mana d javobda turibdi do'stlar. Ya'ni b ko'paygan a ning minus birinchisi desak, shu mana shu holatga qayta oladi. Va d javobga do'stlar. Xo'p. 33-misolimiz. Bu yerda ham misolni, ya'ni soddalashtiring deyapti. Soddalashtiradigan bo'lsak, 33-misolimizni. Mana bu degani mana bu qavs, ya'ni ko'pinchi darajali ildiz ostida x va plus 1 ning kvadratiga teng degani. Kvadrati va mahraj. Mana bu esa kub, ya'ni kub formulasiga to'g'ri keladi. Ya'ni ko'pinchi ildiz ostida x plus 1 ning kubi hamda minus 1 taqsim ko'pinchi ildiz ostida x plus 1 tenglik. Endi do'stlar, mana bu bilan mana bu qisqarib ketsa, mana bu mahrajda ko'pinchi ildiz ostida x plus 1 qoladi va mana bu yerda ham ular o'z-o'zlaridan bir-birlariga teng bo'lib, ayrilib, nolga aylanib ketadi. Ya'ni nol degan javob mana b javob do'stlar. 34-misolimiz. Qisqartiring deyilyapti bu yerda 34-misolimiz. Demak, qisqartiradigan bo'lsak, mana bu x, mana bu kvadrati-yu, mana bular kvadrati. Bular esa oddiy, ya'ni x ning 4-darajasi ildiz ostida pi ildiz ostida pi minus y ni ham 4-ildiz ostida pi. Mahraj mana buni ikkitaga ajratamiz, ya'ni x ning 4-darajasi ildiz ostida pi minus y ning 4-darajasi ildiz ostida pi. Ildiz va ikkinchi ildiz esa x ning 4-darajali ildiz ostida pi plus y ning 4-darajali ildiz ostida pi. Tenglik va mana bular qisqarib ketadi bu yerda. Qolyapti shunda 1 taqsim x ning 4-darajali ildiz ostida pi plus y ning 4-darajali ildiz ostida pi degan javob bo'ladi. Va bunday javob mana do'stlar a javobda. Hop, 35-misolimiz. Hop, bu yerda agar deyapti a teng 27 bo'lsa deyapti bu yerda mana bu qiymatini hisoblang deyilyapti. Shartga ko'ra. Demak, hisoblaydigan bo'lsak. Hop. Hisobni boshlaymiz demak. Mana bu narsa. Mana bu narsa. Bunga oshirib yuborsak,
Demak, mana buni yozamiz. Ko'pincha izohda a ning kubi desakda, mana buni ham ko'pincha izohda b ning kubi deb ikkitaga ajratib yuborsak. Qarab turibsiz hozir mana do'stlar. Ko'pincha izohda a minus ko'pincha izohda b hamda qarshisida ko'pincha izohda a ning kvadrati plus ko'pincha izohda ab hamda plus ko'pincha izohda b ning kvadrati. Mahraj esa ko'pincha izohda a minus ko'pincha izohda b hamda mana bu yerda plus ko'pincha izohda ab bo'lingan ko'pincha izohda a plus ko'pincha izohda b plus mana bu narsa, ya'ni mana buni ikkitaga ajrataman. Demak, ko'pincha izohda a minus ko'pincha izohda b bittasi hamda ikkinchisi esa ko'pincha izohda a plus ko'pincha izohda b. Mahrajda ko'pincha izohda a plus ko'pincha izohda b. Mana bular farq etadi. Mana bu yerda ham mana bu bilan mana bu farq etadi va ko'rib turibsizlar do'stlar, mana bu ab, mana bu yerda ab bor va ular bir-biriga qo'shilib o'z-o'zidan ko'pincha izohda a plus ko'pincha izohda b ning kvadratiga teng bo'lib qoladi. Formulaga ko'ra. Ya'ni mana ko'pincha izohda a plus ko'pincha izohda b ning kvadratiga aylanadi o'z-o'zidan. Va mahrajda mana bu narsa mahrajga tushadi. Mahrajda ko'pincha izohda a plus ko'pincha izohda b hamda plus mana bu narsa, ya'ni ko'pincha izohda a minus ko'pincha izohda b. Demak, mana bu bittasiga sarf etsa bular va qolyapti o'z-o'zidan mana bu bilan mana bu aylanib ketadi. Ikkita ko'pincha izohda a degan javob bo'ladi. Ya'ni a ni o'rniga 27 qo'ysak, ko'pincha izohdan 3 chiqadi. 3 ni 2 ga ko'paytirsak 6 degan javob bo'ladi bu yerda do'stlar. 6 degan javob mana D javobda. Demak, 36-misolimiz. Bu yerda ham soddalashtiring deyilyapti. Shartga ko'ra a katta a kichik bdan ekan, nur esa a dan ham kichik ekan. Demak, tenglik. Buni hisoblaydigan bo'lsak, mana buni ikkita xavfga ajratamiz, ya'ni ko'p formasiga ko'ra ochib chiqamiz. Ildiz ostida a minus ildiz ostida b hamda a minus ildiz ostida a b mana plus bo'ladi plus b mana shunga ajradi mana bu narsa va mahrajida ildiz ostida a minus ildiz ostida b hamda mana bu yerda plus ildiz ostida a bo'lsa bor. Ildizni yopamiz minus ildiz ostida mana buni ham xuddi shunday qilib ajratib chiqamiz, ya'ni ildiz ostida a plus ildiz ostida b ildiz ostida a ning a dan kvadratga oshasak a chiqadi minus ildiz ostida a b plus b. Mahrajda esa ildiz ostida a plus b minus ildiz ostida a b va ildizni yopamiz. Demak, mana bu bilan mana bu
qisqaradi. Bu baland, bu qisqaradi. Shunda qolyapti. Ildiz ostida mana bundan A plus ikkita ildiz ostida A plus B minus ildiz ostida A minus ikkita ildiz ostida A B plus B. Tenglik. Endi o'zingizdan ko'rib turibsiz do'stlar, ildiz ostida A ya'ni ildiz ostida A plus ildiz ostida B ning kvadrati bunisi esa minusligining kvadrati minus ildiz ostida A minus ildiz ostida B ning kvadrati bilan o'z-o'zidan bular ildizdan chiqib ketadi. Ya'ni mana bu ildizlarni qisqarib ketib, shunda ildiz ostida A plus ildiz ostida B minus ildiz ostida A plus ildiz ostida B. Shunda A'lar ayrilib ketadi, ikkita ildiz ostida B degan javob bo'lar ekan. Va B javob. 37-misolimiz. Bu yerda ham soddalashtiring deyilyapti. Soddalashtiradigan bo'lsak, tenglik mana buni ildiz ostida, ya'ni ildiz ostida x minus ildiz ostida y, mahrajni esa ikkita xavs o'chaman, ya'ni ildiz ostida x minus ildiz ostida y ildiz ostida x plus ildiz ostida y minus 1 taqsim ildiz ostida y minus x. X minus y ekan. Biz kechirasizlar. Y. Ko'paytirilgan. Mana buni ildiz ostida x min plus ildiz ostida y ning kvadrati deb yozsak bo'ladi. Mahrajda esa 4 ta ildiz ostida y. Tenglik. Endi do'stlar, mana bu bilan mana bu qisqarib ketdi. Shunday holda endi mana bularga umumiy mahraj beramiz. Ya'ni mahraj beradigan bo'lsak, bunga mana bunisi, bunga bunisi degan. Shunda ildiz ostida x minus ildiz ostida y minus ildiz ostida x minus ildiz ostida y taqsim x minus y. Ko'paytirilgan ildiz ostida x plus ildiz ostida y taqsim 4-chi darajali ildiz ostida y. Mana buning kvadrati. Endi mana bu yerda x'lar qisqarib ketdi. Minus ikkita ildiz ostida y dan mana bu bir-biriga qo'shilganda. Mana bunisi ketsa, mana bu yerda 2 qoladi minus. Mana bu minus bo'lib ketadi. Tenglik. Mana buni ikkita qisqa ajratib o'taman. Ildiz ostida x minus plus ildiz ostida y ning kvadrati bu yerda. Mana bu yerda minus 2. Ildiz ostida x minus ildiz ostida y ildiz ostida x plus ildiz ostida y. Tenglik. Endi mana bu bilan mana bu bittasi bilan qisqarib ketsa, shunda qolyapti suratda ildiz ostida x plus ildiz ostida y. Mahrajda esa mana bu minusni mana buni ichiga kirgizib yuborsam, ikkita ildiz ostida y minus ildiz ostida x qolyapti. Va bunday degan javob mana Y javobda do'stlar. 38-misolimizda soddalashtiring deyilyapti bu yerda ham. Hop, buni soddalashtiradigan bo'lsak, mana bu A ning 0.5-darajasi degani bu A ning 1/2-darajasi deb hisoblayveramiz. Chunki 1/2 1 2 bo'lsak 0.5. Demak, yozamiz. Pastda ildiz ostida mana bu yerda ildiz ostida A minus ildiz ostida B yu mana bu plusligi. Mana bu esa
ikkitaga ajratib bo'ladi, ya'ni izohda a minus izohda b-yu hamda plusliga ajratib bo'ladi va shuning uchun mahraj beradigan bo'lsak, mana bunga tegadi ildiz ostida a minus izohda b. Shunda mahraj mana bu holatga keladi va yozadigan bo'lsak, u degani mana buning kvadrati ketadi. Ya'ni kvadrati bo'lsa, uni ikkitaga ajratsak, a minus ikkita izohida a b hamda plus b hamda mana plus mana bu narsa, ya'ni ikkita izohida a b mahrajda esa a minus b ko'paytirilgan mana bu narsa, ya'ni ildiz ostida a minus izohda b minus izohda a ning kvadratiga teng bo'ladi. Mahrajda esa izohda a plus b tenglik. Endi do'stlar, mana bular ayrilib ketdi. Shunda qolyapti a plus b mana bu bilan qisqarib ketadi a plus b. Shunda mana buni ikkita qavsga ajratsak, ya'ni mana bundan minus qavsga chiqarib bo'lsak, plusga aylanib ketadi. Baribir izohda a minus izohda b kvadrati. Mahrajda esa izohda mana buni ikkitaga ajratamiz. Izohda a minus izohda b yu izohda a plus b. Tenglik. Endi o'z-o'zidan mana bundan mana bu ikkitasi ayrilib ketadi. Izohda a minus izohda b mahrajda izohda a plus izohda b mana shunga teng. Bunday javob mana Y javobi do'stlar. 39-misolimiz. Bu yerda ham soddalashtiring deyapti. Endi 39-misolimizda tenglik. Mana bu narsa a plus b mahrajimizda esa mana bu narsa esa izohida a plus izohida b ning kvadratiga teng. Mana buni ko'paytirish holatiga aylantirsak, mahraj suratga chiqib ketadi. Ya'ni hozircha bo'lish ishorasi o'tsin, adashib ketar ekanmiz. Bo'lish ishorasi mahraj mana bunga izohida a plus izohida b tegadi. Chunki mana bu a plus b bilan esa izohida a minus b. Demak, mana bunga ko'payganda a plus ikkita ildiz ostida a b hamda plus b ga teng. Mahraj bir xil bo'lganligi uchun minus ikkita izohida a b. Mahrajda esa a minus b. Tenglik. Mana bu bilan mana bu ayriladi. Hamda mahraj mana bo'lish ishorasini yo'q qilish uchun, ko'paytirish ishorasiga aylantirish uchun mahraj suratga, surat esa mahrajga tushadi. Ya'ni bu tomon shundayligicha yoziladi. Izohida a plus izohida b kvadrati ko'paytirilgan a minus b yu mahrajda a plus b. Mana bular qisqarib ketadi. Shunda mana buni ikkita qavsga ajratishimiz mumkin. Izohida a minus izohida b yu izohida a plus izohida b. Mahraj izohida a plus izohida b ning kvadrati. Mana bu bilan mana qisqarib ketadi. Shunda izohida a minus izohida b taqsim izohida a plus izohida b degan javob bo'ladi. Va bunday javob mana Y javobi do'stlar. Demak, 40-misolimiz. Mana shuni soddalashtiring. So'nggiyati a va b'lar daraja ko'rsatkichlarining yig'indisini hisoblang deyapti bu yerda. Xo'p, avval soddalashtirishimiz uchun uni qavsini ochib chiqishimiz kerak bo'ladi. Ya'ni
ildiz ostida a minus ildiz ostida b a plus ildiz ostida a ildiz ostida a b ekan plus b. O'zi bu do'stlar, do'stlaring a ildiz ostida a ning kubi minus ildiz ostida b ning kubiga teng formulaga ko'ra. Va o'zidan ko'rinib turibdi. A ning darajasi 3 taqsim 2 darajasi-yu minus b ning ham 3 taqsim 2 darajasi, ya'ni ikkinchisi o'zi degani va ularning daraja ko'rsatkichlarining yig'indisini hisoblayapti. Ya'ni 3 taqsim 2 ni qo'shamiz 3 taqsim 2 ga. Qo'shsak surat 6 2 ga bo'lsak 3. Demak 3 degan javob mana Y javobida